next win. Hammaga assalomu alaykum. Gapni eshitayotgan bo'lish kerak hammaga. Hurmatli muxlislarimiz, 1-6 bo'yicha mazza tomosha qilgan hurmatli muxlislar, bugun bizada shu matchimizda Imperators. Ko'ramiz endi bugun bizada kim imperator bo'lar ekan. Haqiqiy respublika bo'yicha birga bir imperator tomosha qilamiz bu yerda. Ikkita bizada legendar o'yinchimiz bor, bilasizlar, Sobirov va Narko. Qani bu yerda endi ikkita legendar o'yinchimiz, ikkita Midini o'yinchilar desa ham bo'ladi. Juda nima desam, mediasi kuchli. Hamma biladi Narko kimligini, Sobirov kimligini bilishadi. Va bugun sizlar bilan o'sha battle'ni birgalasha, birga-birga tomosha qilamiz. Polnostyo. Так, gapim eshitilayotgan bo'lishi kerakmi? Так, yozinglar, gap eshitilayaptimi, eshitilmayaptimi? Yana o'yinni ichi ham ovoz eshitilayaptimi, eshitilmayaptimi? Shuni menga iltimos etinglar shu narsani. Так, ungacha hozir. Так, eslatib o'taman, Donatni esdan chiqazmaylar. Ne grab yo'q, Narko bitta kartofor. Так, eshilyapti, bo'ldi, hammasi eshilayotgan bo'lsa bo'ldi. Так, o'yinimiz boshlanib ketganmi deyman, bo'pti hozircha. O'yin boshlangan. Baxod o'yin boshlanib ketgan bo'lishi ham mumkindir. Так, Abdulga grab bilan bo'yottimi o'yin? Так, grab bilan bo'yotdi. Maksimalni hech qanaqa shans, pans, vans, Ansho Andrei degan narsalar yo'q. Maksimal darajada ikkala o'yinchi ham 5 fora 5 nichovo oxirgacha. Nima desam bo'ladi? Hech kim bir-biriga fora berish yo'q. Shu narsaga kelishganmiz. Chunki fora berish endi bilasizlar kimga fora berishni, bilasizlar kimga fora berishni, to'g'rimi? Bu yerda endi ikkita legendar o'yinchilarimiz bor. Ikkita legendar o'yinchilarimiz bir-biri bilan ko'rishi va bugun o'yinni birgalashib sizlar bilan tomosha qilamiz. Kim bugun O'zbekiston Respublikasi bo'yicha birga-bir o'yinchilarimiz kim bo'lishini tomosha qilamiz. Grab bor. Eslatib o'taman bolalar, grab ham bor. Hamma narsa bor. Mana Light bilan developer yo'q, lekin grab bor. O'shanga birga-bir sizlar bilan bugun tomosha qilamiz. Grab yo'q-ku, yo'q, grab bor. Так, nimadir tushdi bor-u, pasini nima ekan bu? Ha, bo'ldi. Так. Endi esa o'yinimiz xudo xolasa yaqin atroflarda boshlanibgan bo'lishi ham mumkin. Hozir boshlanayotgandir, shu yerda boshqacha o'ynashyapti. O'yin boshlandimi? Yaxshi bo'lsa, charchamasa ishlaysiz, bo'pti. Assalomu alaykum. Brat, suhbatingiz. Ha, okey. Hozir yo'q. Bilmayapman, hozir to'g'risini aytsam, GamePin deyishyapti. Ikkita chatda o'tirishibdi, Ice bilan anaqada o'tiribdi. Shu o'yin boshlandimi, anaqasini bilib e'tiboring menga. Qani boshlanmadi? To'g'ri chiqdi. Buni qo'ynamaydi, bilmaydi. Yo'q, bemalol ochib yurishdi. Shuni shuni yetolmadi, bemalol ochib yurishdi bo'pti hozir. Yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q, sokmayamiz. Так, ну да, hamma 5. Так, естественно, bolla bilasizlar, fora forasi o'ynagan yaxshiroq. Bu yerda endi o'zini ikkita legendar o'yinchi emas, bir-biriga qarshi o'ynashyapti. Endi tomosha qilamiz, shu yaqin atrofida o'yinimiz boshlanishi kerak deb umid qilaman. Mana boshlanyapti, reis berilyapti polnostyu. Men hozir bu yerda esa men buni o'zgartirmasam. Так, Sobirov Narkon. Boshlanmabdimi? Так, men o'yladim boshlandi o'tirdim-a. Qarasam yo'q. Boshlamabdi. Так, endi qaysi trening kartasimi deyman? Ustalik qilindi. Na, trening kartasini endi birgalasha sizlar bilan tomosha qilamiz. Hozir rog'iz ketdi. Bolam, stream o'zi bo'lmas kerak edi qonun bo'yicha. Birga-bir bilasiz, stream uncha bo'lmaydi. O'shaning uchun men biramanlab ko'ndirib, sizlar uchun ko'ndirib, shu o'yinni tomosha qilasizlar deb ko'ndirib harakat qildim. Так что, bolalar, Donatni unutmanglar. Ochuv gap.
qancha ko'p daromad bo'lsa shuncha mana sizlarga zo'r zo'r narsalar ko'rsatib berishga harakat qilaman, bilasizlar. Baribir mana kasal bo'lib turib uyda mana okaman hayron qotdi, soqqa tossizmi deyapti. Kiyimlar qalin-qalin kiyib olganman. Tomonlar yop olganman, eng qizig'i. Eng qizig'i konditsioner ishlayapti hozir bu yerda. O'chuv issiq xonada hozir o'tiribman sizlar bilan birgalikda. Birga bu o'yin tomosha qilamiz sizlar bilan birgalikda. Tak shu Donatni esdan chiqazmanglar bolalar. 3ta respublika kelgan managa ham, 2ta komandaga ham dimman. To'g'ri qildim. 2ta o'yinchiga ham bizni omad tilab qolamiz va Kiyota Sobirov против Narko, 2ta legendarni medijni personaj desa ham bo'ladi. 2ta nerealni pro o'yinchilarimiz. Xves respublikamizda istiratgan o'yinchilarimizdan endi ikkalasi ham Sobirov va Narko. O'yinimiz ketdi. Ikkala o'yinchiga omad. Grab probor. Sobirov o'yin tomosha qilamiz hozir endi. Zeddan harakat qilyapti, Narko походu bildi bu narsani. Chunki grab bor-ku. Grabda hamma narsa ko'rinadi. Tak, Sobirov. Aldir ekanmi bo'ldi. Taymingni qarang, u ko'rmayapti, bu ko'rmayapti. Minuslar kam qolib bitdan uje birinchi minusimiz bor uje 1-0. Так, birinchi marta. Ko'chadagi joy yaxshi bir marta. Mana bu yerda. Gaday paday deb ketmoqmi o'zi bo'lgansan? Так, o'yinimiz qatta bo'ldi, o'yinimiz. Так, o'yinimiz esa bizada Dark Zone kompyuter xonasida bo'ldi. Hozir Narkoda Deagle. Okay, grab bormi? Grab bilan birgalikda. Так, Sobirovdan уже ikkinchi raund to'liq hisobga olishyapti. Qani ko'ramiz endi. Uni ko'rmadi, Narko ko'rdi. Так, qattiq og'iz harakat qilar ekan. Kecha yomon. To'g'ri qildim. Nima? Kecha yomon asabingiz buzildi, aka. O'yin tugatganingiz. Ha, mayli, asab bo'lib turar. Bo'lish kerak asab. Ha, 3-0. 3-0 Sobirov oldinda. Endi hozir Narko kamida endi. Soqqasi bo'lishi kerak bu yerda endi. O'yinni tomosha qilamiz. Endi oylik tushdi, to'g'ri. Uchuvchasiga. Так, endi esa kelinglar chatga endi. Hozir bir yer o'yinimiz ketyapti. Ko'rib turibsizlar. Kimga balet qilyapti? Kim? Sobirov, Narko. Kimga endi? Yo, grab bilan. Qarama, yub yotsam menga. Grab qarasi bo'lsa-da, deb. Voy, anaqa bo'ldi menda bolam. Так. Так, 50 ming dollar tushdi. Rahmat kattakon 50 ming uchun. Bo'yta. Nechinchi karta oka bu xormay. Endi yaqinda boshlangan. Sveji. Sveji. Zabril GX. Zabril GX.
Так, hozir esa o'yinchini ko'rdi. Sobir ko'rgani yo'q, eng qizig'i. Sobir hamma joyni tekshiryapti. Narko, allab qo'ydi hozir Sobirov. Ispida, уже birinchi raundda hisobiga oldi. Grab bormi? Grab bor. Birga bir endi grabsiz qanaqa qiziq ketmaydi bilmaymanda. Lekin sen bilan bilmaymiz grabni qildi. Bilasiz. Bilmagan yaxshiroq grabni. Biladiganlar bormi grabni? Qani bu yerda gruppadagilar bilan hozir gaplashib qani bilishar grabni bilishar ekanmi? Re, turukki. Kelibsizlar? Alex. Streamimizga dedim. Avuz kin chalib qoldi. Так, Dark Zone Limited Edition. Narko. Так, 4-2 hozir hisobimiz. Va Narkodan уже 3-chi podryad o'yini bo'ldi. Hozir 3-chi raund o'z hisobiga oldi. 4-3. Так, endi esa hozir ko'ramiz. Sobirov hozir qanday harakat qildi? Zeltar harakat qildi. Narko kamida bu narsani bilgan. Sender chiqmagan bo'lsa, hozir esa Narko nima qilar ekan? Sobirov hozir polni gazni bosyapti. Kamida flash milishni otib va orqaga nima? Yo'q, dal chiqiryapti. Eng qiz ikkita o'yinchi ham qolib qoldi o'z o'rniga. Так, endi okelar, birga bir kelishilgan o'yinda obязательно endi kelishib hamma narsa bo'lishi kerak bu yerda. Chunki o'yinimiz bilsanglar Grab bilan o'zlari kelishgan, to'g'rimi? O'zlari kelishgan, nechta o'yin bo'lishini ham kelishgan, так что, bolalar, bu yerda mumkin emas, mumkin emas, u narsa farqi yo'q. Shu narsaga shu narsa bilan qiziq ekan o'yin. Aytmaymi, aytmaymi, nima qanaqaligini? Intriga qilamizmi? Mayli qiling. Ya bo'ldi, intriga qilinch etmas intriga de, oke. Etmaslik intrigamdi. Toppa to'g'ri. Etmaslik intriga. Так, hozircha turi 3 narko kamida bu yerda grab yo'qilib ketdi hozir. 2-chi palasa уже ketyapti. 3-chi palasa ko'tarildi narkodan hozir. Qani narko endi minus qilar ekan. Bilyapti to'shda shot. Voy. Yo'q, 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 yo'q. Dullasani ko'rdi 4-chi raundda. Hozir endi hisobimiz tenglashdi. Tenglashdi, tenglashdi. Siz bu yerdan 5 berasiz. Ikkita raundda. Bunaqasiga, bunaqasiga. Voy. Так. Tur-tur. Hozircha hisobimiz teng. Narko Narko уже 5-chi raund hisobga otdi. Sobir bilan Narko birga bir. Grab nima o'kam? Ha, o'kam, men ham bilmayman, tushunmasam. O'zini olmasin. Grab. Ha, endi mayli, bilmaganligi mana men prosta grab anaqasini vazifasini qo'yib beraman. Hozir turibdi grab. Yurak urishi deydi-yu. Mashina bo'lsa nima bo'ladi? Voy momo, momo anaqa, mana men shu yerda issiqqina kofe ichib olishim kerak edi, bormaydi. Danatdan okalarim bor, danat qilib bitta kapuchino ichamiz. Ham narko dush chuta opa. Eng qizig'i. 5 u 5. Biz danat okay, kofe etoraymi? Ya, nimaga, nimaga? Yo, anaqa ichingiz bo'ladi. Ha, oti nima edi? Kakao. Budri qilib. Так, hozir esa hisobimiz 5-5 narkoda yana bir bor. AVP. Voy, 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 dot. Voy, dot. Shunaqa ham buradimi? Narko 6-5 hozir hisobimiz. Voy. Brat. Qancha stavka? Bilmasdim stavkani, aka. Umuman u narsa qiziqmaganman.
So'ramayman ham, bilmayman kimingni, aka. O'yinchini ko'rdi. Hozir narkoz Sobirov ham buni biladi. Sobirov muslar ekanmi? Bomba ham kamida nagli qo'yilyapti hozir. Na kofe brat. Grab ishladi. Da, grab ishladi. Endi hisobimiz pasha tenglashdi. 6-6. Hozir 21 HP. Narkotik 100, lekin granata ikkalasi ham admin qilishda. Endi ko'ramiz nima bo'ladi. 7-6 hoji hisobimiz. Eslatib o'taman, bizda hozir birga bir imperatorlar, meni bilib olamiz. Kim respublika bo'yicha imperator birga bir. Sobirovmi, narkomi? Lekin narko уже 8-inchi raund, Sobiga o'tdi narko. Qoyil. 8-6 hoji hisobimiz. Okay, new subscribe tepaga qo'yib qo'ying. Qo'ya olasizmi? Tak, qo'ya olaman, qo'ya olaman hozir. Ha, o'rtaga tushib qotgan ekan, endi ko'rdim. Обовещение, обовещение, обовещение. Tak. Hozir nechi bo'ldi endi hisob? 9-6. 9-6 perxod bo'ldimi? Kontrlab. Так, рахмат. Донат үшін. Донатты бос осыла. Так, 9-6 переходымыз болды. Наркоды. 9-6 есі Сабировты. Мүмкін көрді, ашу атты қаз бір-бірі білән. Nima qilar ekan narko bu yerda? Sobirov ham, lekin joni kattaroq. Endi kimmi bir-birini qiynashib boshlaydi. Voy, mana buni qaranglar, mana buni qarab o'tib ketishini. Sobirov pashchi bilmaydimi, deyman, bu harakat qotdi. Hozir Sobirov minus qilar ekan, Sobirovda hozir 67 58 47 ushbu foiz. Foiz bo'yicha hozircha oldinda. Narko mi deyman bu yerda? Так, бомба қойып отыр нагли қолса. Мұслар кәмі Сабиров ағыры мүйіз қылды, қойыл. Ва бұтты есі бомбаны ечеді кәміді. Зет түк өз керегі де. Зет? Зет. Нарко ма зет? Леген, нарко қоз немеге тебе чекеткені сәбабы, грабты көрінмейді. Қатты болғаны көрінмейді, ама жо тишіне болады. Tepada bo'lgani uchun-da. Da, tepali mana hozir anaqada Inferno kartasida grabni o'ynasa, terror tirichi turadi-yu. Tirichi turgan odamni grab bildirmaydi. Shunaqa narsasi bor. Bular kam bu narko minus qordi. Hisoblar tenglashib ketdimi deyman bu yerda hozir. Bir-bir. Так, пока что хисоб у нас бурубар. Вот это нима бўлар экан. Йо, беммалар мен орқароқламан уни жаҳолисизлар. Мана шунақа. Курса ҳам бўлади, ҳособ Бировга 80 муборак ҳаб. Мен қизиқ тур ўтказганга ўхшаётди, грабди қаранглар. Олчилар экан Сабиров. Voy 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 voy. Uchurvorda Sobirovdan qoyil. Nechinchi karta bu? Birinchi karta 9-6 perxod bo'lgan. Graf bor. Graf bu. Nima shunday bo'ladi?
Va, 3 bar. Sopumuz 3 bar. Tak, bolalar, like bosib tashlaysizlar. Boshmasanglar bo'lmayapti. Bu yerda ikkita legendar o'yinchilarimiz birga bir o'ynashyapti hozir. Qoyilmisizlar? 9-6 perxod bo'lgan. Bu yerda sobiq bo'lib o'tdi. Timing. Timing. Hozir bilmadim. Uni bo'ldi. Uno, tiene la estancia. No va a botar un brun. ¿Has visto mi carta de salud? No. ¿Narcón? Ko'ramiz hozir. Sobir plantda. Obirishini qaranglar. Uzoqdan qaradi, lekin bu yerda Sobirov istesini uje 6-chi raund hisobga olyapti. Qoyil. Narkozi minus qilar ekanmi? Tak. 20 ming donat bo'ldi. Rahmat kattakon. Eng qizig'i bu 20 ming. Ha, endi bo'ldi. Rahmat. Donat uchun tak bomba hozir nagli qo'yilyapti. Roma xo'z narkodan. Lekin Sobirov buni Rashad qilmaydi, kechirmaydi, kechirmaydi, prom qilar, kechirmaydi. Necha marta prom qotsa-ya, kechiraveramiz. Bittasi prom qotdi, bu yerda o'ldira olmasak. Yetmiş beş topu ya. Sobirovda narko deyse 82'nin tomoşa kılamız hareket kılarken. Bomba nagli koyuladı mı? Koyuladı kama da. Yeni kayak koçamız. Dua korup kaldı. Narga tiqilib qoldi eng qizig'i. Va 8 zubar. Ko'ramiz narga o'zini kartasini hozir olib chiqib berar ekanmi? Grab yoq qo'y, nimaga yoqaman? Men oy. Battaring bo'lib qolaman. Bilib qolsa nima bo'ladi mana? Mana bu ham bor, yetadi shu. Grab o'rniga. Sobirov ko'rdi. Narko ham ko'rdi, eng qizig'i. Va bu to'g'ri match point hisobiga olyapti anaqa Sobirov. Ma 9 bor. Ko'ramiz narko comeback qilib berar ekanmi o'yinda. Boshlig'i yaxshi boshlayapti narko ham. Lekin Sobirov o'zining hunarini ko'rsatdi, polnosi kuchini. Ma bu yerda esa GGVP bu yerda ikkinchi kartani
Inferno. Inferno, în Sla bilan birgalikda tomosha qilamiz. Na, bu hozir anaqa ulug'i, ulug'i kim edi? Narkonik. Narkonik edi, trena. Так. Bu yerda yana xatolar bo'ldi, Narko tarafdan ham. Olsa bo'lardi. Endi ikkinchi karta. Perikurmi? Перекур, перекур, перекур. Вам зада перекур, дидио. Так, перекур бумаса момент. Да, вот это было. Кинч картана. Я хан трофля, да, слаб ламбергер, да, бош лимас. Куда холос, бейш мута на фусбери, или бейш мута, кем он имас, бош лана. Угачам музыкальный пауза была.
Так, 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 так. Bak şu 356 da 600 kançaydı ha. Tak oyun başlandı mı? Başlandı. Nark ana oynayışını kaydı. Oyun başlandı, başlandı. Bunaqa yürümeydi. Tak oyunumuz başlandı. İkita oyuncuya ham omad tilab qolamiz va botdagi Sobir bilan Narko. İkita zvyozdli oyuncularımız. Mana aytganimdek Tirichi kirib oldi, endi grab ishlamaydi. Endi Narko ham chapga, ham o'ngga, ham chapga, ham o'ngga. Zinasida turibdi, zinasida turibdi. Uyda ishlaydi. Uyda pul tekisu, amamiz zina. Mana ketdi, chapga qara, o'ngga qara, tepaga qara, pastga qara. Tak, birinchini Sobir yutdi-da. Endi bu yerda hozirgi chelni kartasini sizlar bilan birga tomosha qilamiz hozir. Oy, oy, oy. Так, бру ноль уже. Бру ноль. Sobir nagra chiqotib o'tdi, hozir narko ko'rdi. Sobirni 100 hozircha. Bitta ham o'qda egani yo'q. Narko harakat qozon 8. Yana tiri chiqirib oldim. Yo'q. Lekin Sobir esa ikkinchi raundda hisobga oldi. Bu tezda zarar klatch ministrimiz Sobir. Neyse, haklı girer iken. Çıkma türgendeydi, orkadan öldürse yan bolardı iken 3-0. 3-0 elini koramız, senin arkada hızlı bor. Aaa, topu doğru. Bize görüşecek oyuncu değil mi? O zaman. Bize promosu, okey. Blabber balla. Bir birini bilgandek oldi qochib ketishdi. Hozir esa Narko bunkistan yana qaytib qoldi. Tenga aynalib. Narko buni eshityapti. Ну и монарху добрый ничего уже. Почем бар? Трейн не мабуль. Трейн я сам. Тюгеда. Собир фитуал, да? Битва император хоски тот дальний момент. А инде хозир Sobir кайтар экан, инде кайка болар экан инде.
ko'ramiz. Sobiri bu yerda olib chiqib berar ekan, mana ko'ramiz clutch ministrimiz. Shaxs shoshilmayapti. O'ngga va chapga, o'ngga chapga qarab turibdi Sobirov. Uzoqda. Va botun arqa uje 2-chi raund u sovga oldi. Botda endi o'yinni shu kim yutsa, endi men uslovasini aytib o'tirmayman, nima bo'lishini tayinib qolib ketursan. Sovga harakat qotdi botda hozir chiqishga. 0 da. Tapchangga chiqib olib qo'yishga chiqib deyman deb. Sobirov. Birga bir o'ynamoq qanaq qiziq bo'ladi, bo'lmaydim bilmadim, lekin hozir bo'tdi endi ikkita imperatorlar bir-biri bilan ko'rishib, hozir esa birga bir o'ynashyapti. Bo'tdi esa Sobirov oxir turib bo'lsa ham o'ldirdimi deyman. O'ziga flash yapdi, hozir pastga. Hozir narko qo'ysa qolib qoldi, ko'rdim. Yo. Narko tepadan otgani chiqqan bu osib turgandi. Shunda o'lgan kamida. Mana sizlarga ko'rasizlar o'yin ahvolini. Botun narqa uje 3-chi raund top chiqdi o'zi bilan. Turuch. Narko bilgan necha ochiq qotdi bu yoqqa. Unda grabni o'ynamoz qaranglar, sehrli bo'tdi-yu. Qayta qo'shil VHda o'ylashotgandi. Nima train stream bo'lmadi? Ye? Bo'lmadimi stream? Train bo'lmadimi stream bo'ldi? Yetoringlarchi. Qalqam Sobir zo'r pozitsiya turibdi bu yerda. O'zini hordirib qo'ydi. Bilmay turib. Ma ko'rib turibdi narko. Voy promax, endi bu kechirar ekanmi Sobirov? U promax. Bote tomano kechirmaydi Sobirov. Sobirov kechirmaydi. Tak, 5-3. Mamma? Так, o'yinimiz hozirga ketdi 5-3 hisobimiz. Qotib qotdi.
Tak. Bola qotyaptimi? Siringiz qotmayaptimi? E'tibor beringlar. Hamma tomonlarni unga o'dobni qarash. Bo'ldi. Narga ko'rdi. Sobirov. Bir-biriga flash, munash. Narga ko'rib turibdi, lekin otmayapti, eng qizig'i. Bo'lishi ham mumkin va 6-3 hisob. Endi hozir vaziyat qanaqa bo'lar ekan endi. Sobirov hozir 7-chi raundda o'zi hisobga olar ekan. O'yinchini ko'rding qizig'i Sobirov qayli. Qiyin vaziyat. Lekin o'lgan yo'q narko. Ma 7-chi raundda hisobga olibdi hozir Sobirov. Bo'tda esa narko chapga qaylmagani qaranglar. Ha? O'yin to'g'ri o'yin va 8-3. 8-3. Ko'rmagani qaranglar. Ha? To'g'ri. Da, qaytaraman. Grab bilan o'yin bo'yotdi. Narko to'p qisqa juda og'ir vaziyat hozir Sobir bemalta joyda turib o'ynasa ham bo'ladi. Faktiki. Tak, hozir esa grab bormi? Grab bor. Xolasizlar qattiq yozib qo'yaman. Grab bor, bolalar, savol. Faqat shu grab bo'ldi, grab bor. Bitta joy yozib qo'yishim kerak, grab bor deb. Sizga oson emas, bo'lmaydi. Qiziq-qiziq savollar bo'ladi. Eng qiziq savoli bor, eng zo'r yoqqan hozir. Nima trening qo'ymading? Nima stream qilmading? Streamni mazza, mazza. Tak, Sobirov hozir juda ikkilanib qoldi. Ichib qo'yar, ichib chiqgan ichlardi. Lekin 9-chi raundda hisobga otdi. Tak, yana ko'ramiz bu yerda endi. Narko comeback qilar ekanmi, переход bo'lsa. Shot qanaqa bo'lar ekan, bilmadim.
juda hozir narko zatesh yoqdimi, yutkisi kelyaptimi deyman. Hozir boshqacha o'ynayapti hozir. Narko bildi, shu yerda borligini. Va sekin shipni orqaga ketdi. Hozir xabar tekshiradi qarasa. Yo'q. Buni ko'rib qolishdi Narko 4-chi raund hisobiga oldi lekin qoyil. 9-4. Endi nimaga bir-biri bilan o'ynashadi? Endi ikkita mezinki o'yinchimiz. Ikkalasi ham grappi yaxshi bilishadi. Ikkalasi ham otishi bir xil. Endi Sobirik kuchliroq, lekin baribir o'yinini ancha munchasini ikkalasi bilishadi. Так, 9-4. Ой, бір-бірін ешіп қалғанға ұқсады, бұлар қарайды. Адвареке, яна кім ойнайды бірге бар? Жоқ, енді қазір эксклюзив болған үшін, Сабир бұлар наркоз істейін, бұл маш керек еді, қоным бойынша. Деген ол істейін қалдыр оңыма. На показуху бумаж керек де, ауызын на показуху болады, ауызы бірге бір, грубо говоря. Олдан фақат слухлы боларды, білсейлі, мамын бұны үйткен, бұны үйткен, леген ешкім есламайды, мәні қазы есі реалны записті. Бар бұл тезі нәркі қазы алып чықып кетті, қазы не реалны. Сау бірті леген пайсаны білді, шуақ қарап чықты деген қызыры. 9-5, 9-5, xoz Sobirov endi 10-chi raund oladimi, xoz juda agressivni shift qo'yib yuborib. Yuribdi, nagli, yo to'xtadi. Granata ham zo'r tegdi, desertga ham bo'lar ekan granata. Yo, tegani ham yo'q. Так, 9-5, hozircha hisobimiz. Oxirgi raundlar bilan birga tomosha qilamiz. Sobirov ko'rib qoldi o'yinchini. Narkoni ko'rdi, bu tensa, Mamitaga flash. Qaranglar, ikkita o'yinchimiz bir-biriga flashlar berib tashlayapti polnostyu. Qanday ichiga smoke berdi. Va endi bo'ldi. Qopqonga tushdi desa ham bo'ladi Narko. Bo'ldi, endi Ajdankani yoqib olgan hozir Sobirov. Ey ko'rmagan ekan voy qoyil, bu tezda 6-chi raund o'z hisobiga olardi. Lekin 9-6 Sobirov, tezda 9, Narko tezda 6. Endi o'yin qanaqa bo'lar ekan bu yerda? Motivator. Nechinchi karta bu? Ikkinchi karta ko'ryapmiz. Sobirov birinchi kartani yutgan. Hozir esa ikkinchi karta bo'yapti. Uy. Kelasi hozir bir-biri bilan hozir. Hello Melo devorishda. Qani endi Sobirov bo'yapti. Zo'r paysa turibdi prinsipi, lekin sekin orqaga qaytib ketdi. Narko. Endi Narko o'sha paysa turibdi, grab ishlamaydigan joyga turibdi. Va bomba nagli qo'yibdi hozir.
Sobirov chiqib berarkanmi? Da, ob chiqib berdi bo'tda Sobirov. Birinchi raundda o'z hisobiga tushdi, lekin bomba qo'yilgan, eng qizig'i. Speed o'ynayaptim. Endi Zvatsersa boshlandimi deyman Sobirovdan hozir. Pirxod necha? Brat 9-6. Sobir 9 olgan va 1-chi raundda ham olgan. Eng qizig'i Ha, bu TV-da hozir narkoni o'ldirdi. Narko kamida bildimi deyman. Eng qizig'i nafas olmayapti hozir Sobirov. Grab ishlamayapti deyman bu yerda hozir. Prinsipi narko biladi qattaligini. Narko ham bildi. Minus qilar ekanmi narkodan o'zi minus bor. Endi ko'ramiz, comeback qilar ekanmi narko. Narko hozir baribir ikkinchi raundni topib chiqdi lekin. Lekin ko'rdi, eng qizig'i. Kilanib qoldi. Так, esa totamizda hozir bir gap bor, imperatorlar hozir yo'q. Bilib olamiz, kim bo'tda kuchli. Hozircha Brunoldan Sobirov tren kartasi yutgan. Endi esa bo'tda Inferno kartani tomosha qilamiz. Perxod bo'lgan 9-6. Sobirov 2-ta oldi. Minus qilgan bo'ldi, narkoda o'shana minusimiz bor. Sobirov. 3-chi raundni topib chiqdim. 3-ta yana podrad olsam match point. Narkoga esa 6-ta olish kerak. Podrad match point-ga.
Labzi 44A yozsanglar chiqadi. Dagzon limited edition degan kompyuter xona. O'sha to'yimiz ketadi dal moment. Baribir kelsangiz ham tepasida turishga ruxsat berishmaydi. Так что стрим тамаша қўрим бемор бўята. Уй, Собир ҳозир салта бир борда, лекин наркога қоил. Ва тур 3 ҳисоб эмас. Яна 2 та олса, Собир уже матч поинт ҳисобига олади, бу ерда эса. Вай, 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 вай. Молт хипуна кетказ орди Собиров. Ой, осы соло деген жоны алды наркан. А, бу тен раунд топ чыгып берер экен мен енді. Бу сан агрессивно ойнады хозы нарко. 12 100. Хой. Va bishu uch bo'ldi. Так, туру 5 пока хсоб у нас. Реванш. Вообще, дович. Вай, вай, вай. Кем не будто, походу, бан яхшин оладым, деймен, да, дидю. Мадалатыр шутты, вы создар хорошады. Ах, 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 иди, вот ты уже матч поинт, особо гол до хоза Собиров. Так, алтю, тур. Нар хоз уорд эн кызы бутта. Аупда. Уже если тут уман, короче, уже матч поинт бар. Собировта. Так, hozir esa voy o'yinchi. Voy ko'rgani yo'q narko bo'tda hozir. Umuman ko'rgani yo'q bo'tda esa Gabellami, Furtellami deyman-da. Voy, Sobirov! Va bo'tda esa GG va VP. Bo'tda ko'rdinglar Sobirov imperator statusini olib, bo'tda endi 1-1. Hech kim yuta olmaydigan o'yinchi bo'lib chiqdi. Va nihoyat bo'tda o'zini nima desam bo'ladi, hunarini ko'rsatdi. Birga bir luboy bilandida va oxiri esa mana shu narsaga yetib keldik. Clutch ministrimiz Sobirov 2-0 ga narkoni yutdi, ko'rdinglar. Endi bu statusimizni endi o'z egaligini olib qoldi. Shuncha yildan beri Sobirov hech kim yutib kelmagan. Va bo'tda hozir shuncha yil o'tgan bo'lsa ham почти 5 yil 6 yil bo'lyapti shu narsaga ham уже. Shuncha vaqt o'tib ketgan bo'lsa ham haligacha
Numera din Bărgea Brăboicea, Masle Curdile, Chinol, Trein Cartasa, Ia Infierne Cartasa. Tez, vas fatli bul, da? Va imperatra sa ati suna o sobe galda. Ma deși muncun, kim kurganle bulsa, hamaga rahmat, boisa bărgea băr bul, da? Iva Sobirov ozuna. Ma statusuna ozuna, ma tisam bulada. Oyinini ko'rsatib, sizlarga ko'rsatib berdi. Sobiri bilan Adotti o'ynasa, brat, nima deysiz, kim yutadi? Adotti hech qachon birga bir o'ynamayman degan. Sayjin ham shunaqa, birga bir hech kim bilan o'ynamaganman degan. Qolganlar ham shu ahvol bo'lgan va bunaqa bo'lgan. Tak, hozir xudo xolasa intervyu olishga harakat qilaman. Shu yerda bo'lib turinglar, chaqirib olaman. Так, va hozir sizlar bilan eksklyuziv bo'tdi yonimda. Legendarni imperator desa ham bo'ladi. Hozir 1.6 bo'yicha bir gap bor. Hozir glavni chempion emas, Sobirov. Qalay soka? Yaxshi charchamiz. Xudo xolisa, hammasi yaxshi bo'ldi. Hamma yaxshi bo'ldi. 700 ta, pas 800 ta odam ko'rishgan o'yinda. Rahmat hammaga borib, addushi, paddishi qilganlarga, ko'rganlarga. Tan olganligi, chiqishligi. Gapi yo'q, aro xursand bo'ldim. Men shuncha yildan beri aytaman. Men aka bezgrab ham o'ynayveraman. Grab, grab, men prosto grabga grab deydi. Katta fora beraman deb. Keyin kelishib oldim. Kelishib oldim. Endi bu kelishib o'zaro o'ziga hamma cho'tki. O'zimni ukamda, o'zimda. Da. Lekin ham yaxshi o'ynadi. O'p bermadi, lekin qoyilib. Yaxshi o'ynadi. Podini bermadi. Prosto opit qotdi, aka. O'zamizni, ana bitta joyda ispidim deb qaradim, ko'rdim. Yo'q, murtaga kelmay aytdi, izdivatorsa boshlandi yo, Sobirovdan, hech narsa olmasdan dispi yuribdi dedim. Qoyil. Va bu yerda esa hozir to'xta intro beraman. Va hozir endi bu yerda nima deyish mumkin? Men ham sen haqiqini bilasan, legendalik etgan, to'g'rimi? Bolalar ham ko'plari biladi bu narsani. Mana misol 6 yil, 7 yil avval adashmasam shu endi esimda bo'lgan narsani aytaman. To'g'ri, sen Sobirov hammani ko'plarni yutib chiqasan birga bir o'ynab. Butun globus. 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 Endi ko'plari hozir tashlaganda. Endi tashlagan. Sekinlar bilan o'ynagan. Sekingan payt o'ynagan payt aytaman. Tashlagan hali xayollar ko'plari, ko'rmaganmiz o'yinni tepasi turmaganmiz, chetdi yoqqan, uni yoqqan, kapachilik bo'lgan o'sha paytda. Mana hozir necha yil o'zi o'tyapti. Mana haligacha o'zingni formangda turganingni hozir bollarga o'zing prosta ko'rsatib va dokazat ham qilib berding. Rahmat aka. Qoyil lekin va sizlarda hozir endi qisqasiga bemalol endi Sobirov mas imperator deb chaqirsanglar bo'ladi. Bo'ldi, butta o'zi hech narsa. Hammaga addushi rahmat. Men ketdim. Mayli, sizlar uchun Sobirovdan va sizlar bilan uni kommentator birgalikda Sobirov eshitdik, nima desam mumkin va bemalol endi xudo xolasa keyingi show matchlarimizda, keyingi o'yinlarimizda sizlarni istesini kutib qolamiz. Dard qilganlarga atdin rahmat kattakon, podersh qilganingiz uchun. Men ham shu kasal bo'lib turgan joyimda shu kelib, mana shu o'yinni sizlarga ko'rsating, sizlar ko'ringlar shu narsani deb aytdim. Xudo xolasa ko'rishguncha keyingi o'yinlarimizda sizlar bilan birgalikda yengi-yengi va yengi-yengi narsalarni tomosha qilamiz sizlar bilan birga. Mayli, xayr va salomat bo'linglar. Rahmat kattakon.